Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, trudovoy dogovor, prodleniya dokumenta, rassrochka va INN hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. 1 dekabrdan boshlab Rossiyada chegaradan o'tayotgan xorijliklarning biometrik ma'lumotlarini olish bo'yicha pilot loyihasi ishga tushiriladi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Loyiha 2 bosqichda o'tkazilishi rejalashtirilgan. 2024 yil 1 dekabrdan boshlab chet elliklar Sheremetyevo, Domodedovo, Vnukovo aeroportlarida, shuningdek Qozog'iston milliy chegarasidagi Mashtakovo nazorat o'tkazish punkti Rossiyaga kirish va chiqishda biometrik ma'lumotlarni surat va barmoq izlari topshirishlari kerak bo'ladi. 2025 yilning iyunidan 2026 yilning iyunigacha Rossiyaga viza startida kelgan xorijliklar kelishidan 72 soat oldin biometrik ma'lumotlarni maxsus ilova orqali topshirishlari kerak bo'ladi. Belarus fuqarolari 6 yoshgacha bo'lgan bolalar va diplomatlar prosedurasidan ozod qilinadi. Agar eksperiment muvaffaqiyatli bo'lsa, bu qoidalar doimiy ravishda amal qiladi.